Assalomu alaykum. Aka uka gaplashib qovozlari, xonadonlar, uydagilar, ballar, hammalar yaxshimi? Mana akam 5 yarigdan kelishibdi, kelgan qadamimiz rozi bo'ling. 25 yil bo'libdi biz ikkingizga. Kichkinaligingizda kuyi sezdingiz. Biz kuyini, misol to'g'ri, hali kuyilarni biz kuyi deymiz-da. Sizlarda sezay deydimi? Qaray, shunchalik uyimi bilib kelganingizga kelgan qadamimiz rozi bo'ling. Rahmat, shunchalik. 25 yil bo'libdi. Voh, men kichkinaligimda gapda boqqanman desam, aka hali siz yoshsiz deyapti. Mayli, Alloh rozi bo'lsin. Sog' bo'ling. Salomlar bo'lsa, aytavering o'rtoqlaringizga. Kimlar? Bizni ko'rgan katta ishqozlariga shu salom aytamiz. Omad siz bersin. Sog' bo'ling. 25 yil degan bir par kuyi olib ketganmiz shu yerdan. Omad siz bersin. Eslaganingizga rahmat. Mani ham xotiram bitta kuchlikda katta birovga beradigan bo'lsam, bittada i palonchiga beryapman. Akalar, oq to'liqqa kelmaysizlar. Amerikalik xonimiz ikkita taklarni otasi bilan onasi, ikkita balasi podarka bo'lyapti. Chiqarib yuboramiz, xudo xolasa. Ha, ikkitasi yana bitta do'konga chiqarib yuboramiz. Iloji boricha qo'limizdan kelgancha shu kaptozni yetib berib yuboramiz. Kelgan qadamingiz rozi bo'lsin. Rahmat, shunchalik 25 yil bo'lgansiz. Alloh rozi. Videolar muomalalar qolsa bitta obuna bo'lib, like tibasoringlar.